لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله عمومي جهاد قصاش لي حق ديجا دليل جهاد كي تقرأ حق ديجا دليل الله سبحانه وتعالى مرحمة قلوات هذيكي انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون الله تعالى مؤمنلارغا خطاب قيلدي كي أي مؤمنلار اللهنىڭ يولىدا يەڭگىللىكتە ھەم قىيىنلىكتە ھەم يەڭگىل بولغان ھالەتلەردا ھەم قىيىن بولغان ھالەتلەردا ھەم ئاسان قىيىنچىلىق ھالەتتا الله يولىغا قوزغالىلار جىھادكا va mollaringlar bilan jonlaringlar bilan Allohning yo'lida jihad qilinglar. Mana shu narsa sizlar uchun yaxshilikdir, yaxshiroqdir shu narsa. Agar bilsalaring. Tavba surasi 14-oyat. Va Alloh subhanahu va taolo mana shu oyatda, ya'ni jihad farzi ayin bo'lgan holatda, qiyin holatda ham, og'ir holatda ham, barcha holatda jihadga chiqishlikni Alloh taolo buyurdi. Va jihodga chiqmaganlarga Alloh taolo alamli azob bor ekanligini aytdi. Aytdiki, marhamat qilib, illa tanfiru yu'azzibukum azaban alima va yastabdil qauman ghayrakum va la tadurruhu shay'a wallohu ala kulli shay'in qodir. Agar jihodga qo'zg'almaydigan bo'lsanglar, Alloh taolo sizlarni alamli azob bilan azoblaydi va sizlarni o'rningizga boshqa bir qavmni olib kelib qo'yadi va sizlar Allohga hech bir narsada zarar yetkaza olmaysizlar va Alloh barcha ishga qodir bo'lgan zotdir dedi. Ya'ni jihodga chiqmasa Alloh taolo alamli azobni Alloh taolo aytayapti, va'id qilyapti. Va haqiqatda bu ummat jihodni tark etganidan beri bu ummatga alamli azob kelyapti. Yani bu dunyoda bo'layotgan har bir azoblarda, ya'ni kishiga kelayotgan azob yoki unga kelayotgan bir musibat ikki xil bo'lar ekanda. Yo bir musibatlar bo'lar ekan, kishining darajasini oshirish uchun bo'lar ekan. Bir musibatlar bo'lar ekan, unga jazo olib kelar ekanda. Ya'ni hozirdagi kelayotgan ko'p azoblar, bu ummat ustiga kelayotgan azoblar, vallohu alam, ana shu u jazo tariqasida kelyapti. Ya'ni Rabbisining buyruqlariga mukammal amal qilmayotganidan xosatan jihod ibodatini tark etayotgani sababli Alloh taolo xorib qo'ydi. Kofirlar shuning uchun, ya'ni xohlaganicha bu musulmonlar ustidan masxara qilishyapti. Ibn Kasir rahimahulloh aytadiki, men Alloh subhanahu va taolo Tabuk g'azvasida, ya'ni Tabuk jangi bo'lgan yilda umumiy hammani Rumni qarshisiga jangga Alloh subhanahu va taolo chorladi. Butun musulmonlar chorladi va bironta kishining uzrini qabul qilmadi dedi. Ya'ni hammaga Alloh taolo vojib qildi. Bu haqida Imom Buxoriy aytadiki, babu wujubin nafir va ma yajibu min al-jihad va niyya degan hatto bob ochganlar Imom Buxoriy ham, ya'ni umumiy qo'zg'alishlik vojib ekanligi haqida va jihod va niyyat vojib ekanligi haqidagi bob deb bob qo'yganlar. Va mana shu yuqoridagi oyatlarni keltirgan. Va mana shu Tabuk jangida jihod farz ayin bo'lishining sababi shu bo'lganki deydi, Madinai Munavvaradagi musulmonlarning quloqlariga shu xabar kelganki, Rumliklar Madinaga bostirib kelmoqchi ekanligi haqida xabar kelgan. Hali ular bostirib chiqqan emas, hali safarga chiqqan emas, lekin dushman Madinaga hujum qilishga tayyorgarlik qilayotganligini xabari kelgan. Shunda Alloh taolo ularga farz ayin qildi, ularga qarshi jang qilishdi. Ya'ni bu yerda Shayx Abdulazam urg'u beryapti, qarang, hatto dushman musulmonlar yurti kelgani yo'q deyapti. Hattoki u tayyorgarlik ko'rayotganligini xabari kelganda Alloh taolo farzani qildi deyapti. U masalani bir tarafi bo'lsa, masalan ikkinchi tarafi eng yaxshi himoya bu hujum bo'ladi. Jangdagi shu mutaxassislar, komandorlar shu gapni aytadi, ko'p aytadi. Ya'ni eng yaxshi himoya bu nima bo'lar ekan? Hujum bo'lar ekan. Bir düşmandan siz himoyalanmoqchi bo'lsangiz, shu yerda turasiz, qachon kelsam men urushaman deb. Bunda siz yutkazasiz. Jangning vaqtini belgilagan taraf yutar ekanda. Qaysi taraf birinchi jangning vaqtini, joyini belgilasa, o'sha taraf yutar ekan. Ya'ni demak, siz dushmaningizga siz himoyalanmoqchi bo'lsangiz, unga hujum qiling. Hujum qilsangiz, siz shunda himoyalanar ekansizlar. Bu yerdan qarang, hujum bilan Madinani himoya qilishga hujum bilan chiqib ketyapti. Hujum har taraflama buni ko'p hikmatlari bordi, ular ruhan ham sinadi. Agar kim soningiz, adadingiz oz bo'lsa ham, demak, hujumga o'tganingiz bu foydaliroq bo'lar ekan. Ho, Abu Talha
radıyallahu anhu aytadı ki bu ayette yani Allah Teala insilu khifafa ve thiqala dedi yo. Yani yengil halden ağır halden çıkıyla degenini manası şimdi ekil degen eken qari bo'lsanglar ham, yosh bo'lsanglar ham chiqinglar degan. Ya'ni birontani uzrini Alloh taolo eshitmadi deb aytgan ekan. Qari bo'lsang ham, yosh bo'lsang ham, yosh bola bo'lsang ham, qanaqa holat bo'lsa ham chiqasan. Hech kimi uzrini Alloh taolo eshitmadi. Jihad farzandi bo'lganida bu sahobiy aytgan ekan. Shunda Shayx Abdulazzam yana urg'u beradiki, aytadiki, qarang dedi, kofirlar dedi. Demek ana shu kofirlar vatanida turganda niyat qilsa shuncha jihodga chiqilinda, demak jihod qilib endi ular kirib oladigan bo'lsa musulmonlar yurtiga. Endi kirib endi tajovuz qilsa-chi deyapti-da. Qancha musulmonlar tajovuz qilsa, qanchadan qancha musulmonlar shunday nomuslarini paymol qilsa, endi bu yana ham loyiroq emasmi ularga jang qilish deyapti. Hozirgi holat deyapti, dushman uylarimizga kirib oldi-yu. Ha? Biror bir shahar qolmadiki dushman kirmagan. Hasan al-Basri ham ana shunday sharh bergan ekanki, qanaqa holat bo'lsa ham, qiyin holda ham, yengil holatda ham, barcha holatda, hech qanaqa kasal bo'lsang ham, sog'liq bo'lsang ham, qana bo'lsang ham chiqasan deb aytgan ekan. Ulamolar mana shunday sharh bergan ekan. Hammasi har xil sharhlar bergan, lekin hammasini madori, hammasini umumiy qilib keladigan ma'nosi shu ma'no. Ya'ni yosh bo'lsang ham, qari bo'lsang ham, og'risang ham, og'rimasang ham, qanaqa holat bo'lsang ham chiqasan farzand bo'lganda. Barcha holatda chiqasan. Shayx al-Islam ibn Taymiya Majmu'ul Fatawa kitobida yozadiki Fa amma idza arada al-aduwwu al-hujuma ala al-muslimina fa innahu yasiru daf'uhu wajiban ala al-maqsudina kullihim wa ala al-ghayri al-maqsudina kama qala Allah ta'ala wa in istansarukum fi ad-din fa alaykum an-nasr. Agar dushman musulmonlarga hujumni iroda qiladigan bo'lsa, bu holatda u dushmanni daf qilishlik barcha qasd qilingan musulmonlarga. Ya'ni bir shaharga dushman kirmoqchi musulmonlar shahriga, ya'ni ular qasd qilindi-da. Ana shaharni musulmonlarga qasd qilib kiryapti dushman. Ana shu qasd qilingan musulmonlarga ham vojib ularni daf qilishlik va qasd qilinmaganlarga ham vojib deyapti. Bu shaharga Falastinga yahudlar hozir qasd qildi. Ha? Yahudlar qasd qilyapti yoki Iroq bilan Afg'onistonni Amerikaga qasd qildi. Demak shuni ahliga farz demayapti. Aslan qasd qilinganlarga farz deb faqatan va kimlarga mana ava alal g'ayril maqsudin qasd qilinmaganlarga aytaylik O'zbekistonda musulmonlar kirmadi yoki vatanda musulmonlar kirmadi aytaylik dushman ularga ham baribir farz bo'ladi deyapti qasd qilingan u qasd qilinmagan demak musulmonlarga vojib bo'ladi jihodga qo'zg'almoqlik chunki Alloh taolo aytadiki agar dinda din borasida birodaringlar agar sizlardan yordam talab qiladigan bo'lsa, sizlarga yordam berish vojib deydi Alloh taolo. Ya'ni din haqida bizga faryod qilyapti Falastin. Ha, dini bo'yicha ummat deb qichqiryapti. Yosh bolalar, ayollar yo'da ummatni jihodga qo'zg'atyapti. Demak, ularga yordam berish bizga vojib. Bu haqda, ya'ni buni qutqarish kerak emas, qutqarish kerak emasmi, yordam berish kerak emas, berish kerak emasmi deshlik bu uyat kerak. Musulmon al-haya min al-iymon degan, hayo bu iymondan degan. Hayo degani bu faqat ishtonlikni yoqib yurish emas u. Eng hayo bu dindagi hayo. Eng katta hayo bu Robbul alamindan bo'lgan hayo. Ya'ni inson hayo qilishi kerakki, ya'ni bu kishi misol uchun suvda cho'kyapti. Bu kishi cho'kyapti suvda. Ayol kishi farzandi bilan to'rga kirgan bolalar bilan cho'kyapti aytaylik. Biz o'tiribmiz-ku, ko'yanki ma'da qaranglar, bu kishi cho'kyapti, suvda cho'kelsa, bu kishi qutqaringlar deb yig'layapti-da bizga. Biz o'tiribmiz, Abu Aybaga qutqarish vojibmi desa, bu aytadi, yo sunnat, yo bu farz, ayni bu yo'q, farz kifoya deyapti. Nima bo'ldi biz? Shun bola dedi, domlalardan qolamiz-da umsan. Birinchi zarbada tizaga kirganda qolamiz-da. Qutqar, yugur, sunnatmi, mustahabmi, nima bo'lsa ham, bor qutqar birodaringni, subhanalloh, uyatmaysanmi? Jihod farzand bo'ldi deyapti. Ey, u yerda Falastinda yosh bolalar dod deyapti deyapmiz. Iroda dod deyapti. Afg'oniston dod deyapti. Vatanda shuncha mazlumlar bo'lyapti. Mazlumlar shuncha faryod qiladi desiz, farzandmi, farz kifoyami siz bilan bahs qiladi uyatmasdan. Yo, hayo kerak, hayo. Farzand deb e'tiqod qilsang ham, farz kifoya deb e'tiqod qilsang ham, xo'p, uni mustahab deb e'tiqod qilsang ham yordam bersang guroh emas-ku. Yordam berib qo'r, baraka top ko'r, to'g'rimi? Ber yordam, ber. Ya'ni inson o'zi aslida buni farzani farzi kifoya deb bas qilish haqida hayo qilish kerak ekanda. Abdulloh azam rahimahulloh aytganlaridaqa bu kishi aytdiki, ya'ni hayosan bo'larga dedi, shuncha ish bo'lyapti dedi, hali ham bu dedi, talib ilmlar yoki hatto ulamolar dedi, kitob varaqlayapti. Jihod farzmi, farzaymi, farzi kifoya, farzaymi, farzi kifoya. Bas deyapti-da. Uyatmaydimi deyapti-da, hayo kerak deyapti.
Lekin ya'ni inson qalbi shunday narsa ekanki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadis sahih hadis aytganlarida insonni jasadini podshohi bu qalbdir. Qalb salohiyatli bo'lsa, jasad salohiyatli bo'ladi. Qalb fasod bo'ladigan bo'lsa, ogoh bo'linglar, qalbda bir parcha go'sht bor dedi. U salohiyatli bo'lsa, jasad salohiyatli bo'ladi. U fasod bo'lsa, jasad fasod bo'ladi. Ogoh bo'linglar, u bir parcha go'sht, u qalbdir dedilar. Ya'ni insonni bir qalb bo'lar ekan, g'ofil qalb. Ya'ni bir qalb bo'lar ekanki, Alloh subhanahu va taoladan shuning uchun doim qalbimiz haqida ko'p duo qilishimiz kerak. Bir qalb bo'lar ekan, salomat qalb. Bir qalb bo'lar ekan, bu o'zimni taqsimimda, o'zimni shaxsiy fikrim bilan o'ylab shunday xulosa qildimda, bir qalb bo'lar ekan, uyqudagi qalb. Bir qalb bo'lar ekan, o'lik qalb. Endi uxlayotgan qalbni ham uyg'otsa bo'lar ekan-da. Ya'ni ba misol bir odam uxlayapti. Uxlayotgan bo'lsa, uni uyga dushman kirdi. Ha, dushman kirib uni nomuslarga tajovuz qilishga harakat qilmoqda. Uyidagi mollarini talon-toroj qilyapti, uyini fasod qilyapti uyida. Va shar'iy uni qadriyatlarini, Qur'oni Karimlarini yoqiyapti, yoki hojatxonalarga tashlayapti. Shunday bir dinini ustida masxara qilyapti, nomusiga tajovuz qilyapti, molliga tajovuz qilyapti, yosh bolalarni farzandlarini qatl etishni boshlayotsa, bu odam uxlayotgan bo'lsa turgisiz bo'lar ekanda. Tur, desangiz, uxlayotgan odam bo'lsa turib ketar ekanda urushgani borar ekanda, dushmanni daf qilgani. Bu uxlayotgan bo'lsa-da, endi o'lib qolgan bo'lsa-chi, o'lib qolgan bo'lsa qatan tursin endi bu. O'lib qolgan odamni o'likni oldiga olib kelib, ayolini nima qiladimi, Qur'on yoqadimi, unga farqi o'lik endi, o'lik u turmaydi u. Tushunasizmi, o'lik u. Ya'ni hozirgi ummatda ba'zi insonlarning misoli shunga o'xshab qoldiki, o'likda uni qalbi. Ey, dot deyapti, Qur'onni kofir. Yig'lasan, inson ot chiqib turib, Qur'onni otayapti, ko'rib turib, yana ketaveradi. O'lik qalbda bu o'likda. O'zi ko'ryapsiz musulmonlar iroda o'zini necha yil oldin eshitganman statistika bo'yicha 1.5 million musulmon qatlon bo'ldi degan aytilgan. Necha yil oldingi bu ma'lumot bu. Shunchani ko'ryapti, ko'ryapsiz iroda yosh bolalarni, Falastindagi yosh bolalarni, ayollarni ko'rib turib, bilan O'zbekistondagi turmalarda qanaqa zulmlar. Bilib turib, yana shunday dunyo bilan yashayapti. Shunday yana yuraveradi. Ya'ni bu qalbni nima deb aytasiz? O'lik qalbda beg'ayrat qalbda, tushundingizmi? Haqiqiy dayuslik mana shu dayuslik. Biz ba'zi narsalarni mohiyatini tushunmay qo'yamiz. Hayo desa shu, demak, shu o'zini nimalarni to'sib yuradi, yo'q, ba'zi so'zlarda hayoli inson, yo bo'lmasam dayus degan shu xotinni nimaga o'rab qo'ysa, yo'q birodarlar. Eng yomon dayuslik bu din g'ayrat dayusligi. Dinini qizg'onmagan inson eng dayus bo'ladi bu. Rabbisini qizg'onmagan, Rabbisini kalomini qizg'onmagan, Rabbisini qonunlarini qizg'onmagan inson dayus bo'ladi. Dayus bo'ladiki, talib ilmda kecha kunduz ilm olsa-yu, ilmda ahkomlarni o'rgansa-yu, zinokorga mancha had, o'g'riga mancha had o'rgansa, faqat kitobda qolsa. Bu inson buni nimaga o'rganyapsan? Hayotda tadbiq etishing kerak-ku. Ya'ni inson demak shu narsalarda unga hayo kerak. Lekin inson demak qalbi o'lib qolsa shuna bo'lib qolar ekanda, ya'ni yo'l axtarishni boshlar ekanda, yo'l axtarishni boshlaydiki, shu jihatdan qolsa-da. Jihoddan qolsa. Bir narsa qilib bahona qilib topsa. Undan ko'ra erkacha aytib qo'y, to'g'rimi? Hech bo'lmasa o'g'il bola bo'l. Men jihodga yo'l axtarmagin, nomard yahudiylarga o'xshamagin, to'g'rimi? Yahudlarga o'xshab Allohning kalimasini o'zgartirmagin. Alloh taolo jihod deb aytayotgan oyatda jihod deb aytgan nima qilasan uni burib? Ilmga burib, da'vatga burib nima haqqing bor sen, to'g'rimi? Jihod haqida aytdim, jihod deb tushungin. Sen nima haqqing bor uni burishlikka? Undan ko'ra ochiq ayt, meni qalbim qo'yyapti, chiqolmayapman birodarlar. Inshaalloh menga ham Alloh taolo iymon bersa chiqib qolay degan, hech bo'lmasa to'g'rimi, o'g'il bola, erkak aytgan. Yuragida o'zi o'shanasa. Ba'zi odamlar aytasiz, chiqasan jihodga, hozir pulim yo'q edi, unaqa bo'ladi. Pul bering, qo'lingiz chiqmaydi o'sha. Chiqmaydi, pul emas bahona, bilinib turadi. Yo'q, aytadiki, bunday qilsam, yo'q, qarzim bor, qarzini o'zing chiqmaydi. Lekin ba'zilar bor, haqiqatan aytadiganlar ham bor. Unday birodarlar ham bor. Ularga qo'lidan kelsa yordam berish kerak. Lekin ba'zi insonlarda aytayapman, qalbida yo'q bo'lgan narsani aytishadi. Yaquluna ma laysa fi qulubihim. Qalbida yo'q bo'lgan narsani gapirishadi. Qalbida yo'q bo'lgan narsani sabab qilib ro'ka chiqarishadi. Undan ko'ra ochiqni aytishlik kerak-da, to'g'rimi? Ochiqni aytishlik kerak. Ya'ni Allohning oyatlarini burib, unday qilmasdan ochiqni aytishlik kerak. Xo'p, mana mana shunday holatda, demak, jihod farzi ayin bo'lgan holatda hamma chiqadi va imkon qadar dushmanni qaytariladi. Hatto soni oz bo'lsa ham chiqiladi, ko'p bo'lsa ham chiqiladi, piyoda bo'lsa ham chiqiladi, markabda bo'lsa ham chiqilinadi.
va hamma chiqadi u vaqtda. Mana Imom Zuhriy aytadiki, bunga salafdan bitta misol keltirilyapti. Sa'd ibn Musayyib degan olim bo'lgan tobiiylardan, bu kishi bir jihodga chiqqan vaqtlarida ikkita ko'zidan bitta ko'zi ketgan edi. Ya'ni bir ko'zi ko'r edi. Bir ko'zi ojiz jihodga chiqyapti. Shuni kishiga aytildiki, siz uzrli insonsiz-ku. Ya'ni ko'zi ojizlarda Alloh taolo uzrli qilgan-ku. Alloh uzr bergan-ku sizga deganda o'kish aytgan ekan-ki, yo'q, istanfarallohul xafifa va taqil. Alloh taolo, ya'ni oson holatda ham qiyinlanayotgan insonlarda ham, yengil holatdagi insonlarda ham jihodga chaqirdi Alloh taolo. Alloh taolo aytmadiki, faqat ya'ni osonlikda turgan insonlar tisin demadi. Qiyinlikda insonlar ham tisin dedi-yu. Hech bo'lmasa, agar jangga yaramasam, hech bo'lmasa bir qorani ko'paytirib turarman degan ekan. Musulmonlar sonini ko'paytirib turarman, hech bo'lmasa ularni matosiga qarab turarman degan ekan. Mana qalbi imon bo'lsa qarab oladi inson. Qarang, mana erkak insonlarda bular. Mana bularning qalbida zarracha nifoq bo'lmagan musulmonlarda. Bular qarang, bu insonlardan Alloh rozi bo'lsin. Shuning uchun bularni Alloh taolo aziz qilib qo'ydi. Qarang, qalbida jihodga chiqish niyati bo'lgan inson mana shunday bo'ladi-da. Yo'l aytilmaydi qolishlikka. Balki bu ko'ryapsizmi, uni qol deb turib desa ham, yo'q deyapti-da, qarang. Qalbida borligi uchun hech bo'lmasa matoga qarab turarman, hech bo'lmasa musulmonlar sonini ko'paytirib turarman deyapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, "Man kasura suwada qawmin fa huwa minhum." Kim qaysi bir qavmni sonini ko'paytirsa, u o'shalardandir degan. Subhanalloh, bir ba'zi musulmonlar aytadiki, dedi, amaliyotlar bo'lganda musulmonlar Amerikada 11 sentyabr voqeasi bo'lsa ham bir ayol chiqib aytayaptiki, "Meni bolam namoz o'qirdi, biz musulmon edik" deyapti-da. Subhanalloh, opaxon siz nima qilasiz edi? Jang ketyapti-yu Amerika bilan. Siz nima qilasiz shu yurtlarida? Siz kimni sonini ko'paytiryapsiz? Siz Rossiyada ishlab yurganingizda kimni ekonomikasini ko'taryapsiz? Ha? Siz ishlab mancha pul topdim deganingizda, siz u yerda ishlayotganingizda, zavodda ishlayotganda kimni ekonomikasi ko'tarilyapti-yu, asha zavoddan tushgan foyda bilan kim o'riyapti ular? Musulmonlar ko'paryapti, ko'tartiryapti ekonomikasini. Borib bizi yurtdan borgan musulmonlar borib to'g'rimi ishlab, ular ishib chekib yuribdi xolos, Rossiyani nimalari odamlari. Bari ishlar o'zimizkilar. Shu musulmonlik da'vo qiladiganlar bor, ishlar ularning ekonomikasini ko'taryapti, lekin uryapti borib Checheniyani. Alloh subhanahu va taolo aytadi. Va yaqulullohu azza va jalla وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين توبة سورة 26 آيات aytadiki Alloh taolo mushriklarni kaffatan ya'ni barchasini ummatan qatl etinglar jang qilinglar ularga qarshi qandayki sizlarga ummatan jang qilayotgani kabi ummatan jang qilyatimizga hozir ha ummatan biz ham ularga ummatan jang qilamiz va bilinglarki Alloh taqvodorlar bilan birgadir. Alloh taqvo qiladigan bandalar bilan birga bo'ladi. Taqvo sifati bizda bo'lsa, Alloh biz bilan birga bo'ladi. Taqvo yo'q bo'lsa bo'lmaydi. Kofirlarga farqimiz ham shunda. Bizda taqvo bo'ladi, shuncha Alloh mu'minlar bilan birga bo'ladi. Shu yerda Shayx Husaymin rahimahullohdan ham so'ralganki, Ibn Husaymindan bu hozirgi vaqtda mana yosh bolalar qatl etilyapti, ayollar qatl etilyapti, dushman bo'laradi deganda bo'ladi deb fatvo bergan. Qanday ham ko'ra biz yosh bolalarimiz, ayollarimiz qaramasdan ummatni qatl etyaptimi? Biz ham ularga shunday javob beramiz degan. Biz ham ularga mana shunday qarshi javob beramiz ularga deb kishi ham fatvo bergan. Ibn Arabiy aytadiki, Al-Jami'u li ahkamil Qur'onda shunday yozadiki, ya'ni kaffatan degani oyatdagi barcha kofirlarga ummatan deganda shunday sharhlagan ekan-ku kishi, ya'ni ular har taraflama, har bir holatdan ularni qamrab olib degan ekan. Ya'ni har tarafdan ularni qamrab olamiz. Qayerda ularga zarba bo'lsa, o'sha tarafdan beramiz. Ekonomika bo'lsa, ekonomikasini sindiramiz. Ya'ni qaysi tarafdan ularni ildiziga tomir urishi bo'lsa, kufrni sindiramiz inshaalloh. Ya'ni shunday qilib jang qilinglar deb u kishi shunday sharhlagan ekan. Va yana Alloh subhanahu va taolo aytadiki, Anfal surasining 40-chi oyatida va qotiluhum hatta la takuna fitnatu va yakunu din kulluhu lillah. Kofirlarga qarshi jang qilinglar to yer kurrasida fitna yo'qolib tamom bo'lmagunigacha. Va dinni barchasi yakka Allohga bo'lganugacha, bugunugacha. Ya'ni bu yerda Alloh taolo ochiq bizga bayon qilyaptiki, ya'ni fitna tamoman yo'q bo'lsin. Ha, birinchisi, fitna yo'q bo'lish sharti, ikkinchisi, din tamoman Allohniki bo'lishi kerak. Bu oyatda katta ma'no bor. Ya'ni bu yerda imomi
İbn Abbas bilan Suddiy shunday sharhlagan ekanki, fitnadan murod shirk degan ekan. Ya'ni yer kurrasida biror bir shirk qolmaganigacha. Ya'ni hozirgi vaqtda ba'zi insonlarni ya'ni din niqobida qilinayotgan ishlar, ba'zi ishlar chalib qo'yapti-da musulmonlarni. Soddalik qilib qo'yapmiz-da. Ya'ni aqidamizni yaxshi tushunmaganimizdan, hadafimizni yaxshi tushunmaganimizdan alib-olib boradi musulmonlar yaxshi tushunmaganini chalib qo'yapti. Masalan, hozir aytaylik, ba'zi mamlakatlarda bo'layotgan revolyutsiyalar, ko'tarilishlar, musulmonlar ko'tarilyapti-da, bir podshohni olyapti-da, bir prezidentni olyapti-da, uniga boshqa prezident aytib qo'yapti o'zi aslida. Ya'ni ularning maqsadi Alloh kalimasini olib qilish bo'lmayapti. Yoki kofirlarga qarshi jang qilyapti-da, faqat uning maqsadi bitta prezident yo'q qilish bo'lyapti-da. Uni ketkizgandan keyin bo'ldi, tugadi endi jihad. Unday bo'lmaydi-da. Shundaylar bizning maqsad, ya'ni bir prezidentni ketkizish emas, yoki bitta Karimovni o'ldirish emas. Yoki Bush bilan emas, yoki Obamani yo'q qilish emas. Bizning maqsad yer kurrasi biror bir shirk qolmaguncha jang qilish. Yoki Allohga ibodat qilinmaguncha biz jang qilamiz. Jang qilamiz. Va bilingki, agar aytaylik vatanda hozir 99% islomni shunday hukmlar ijro bo'lyapti aytaylik. 1% Qur'onda aytaylikki, hamma ularda hukmlari ijro bo'lyapti, bir dona aytaylik zinokorga tosh bilan hukmi ijro bo'lmayapti. Biz jang qilamiz o'shunda ham. Tushundingizmi? Ya'ni demak, biz jang qilishimiz bir inson alishsa yoki bir qonunlarga sal bir islomiy qonunlar kirib qolsa yoki bo'lmasa ba'zilar, ya'ni Qirg'izistonda aytaylik bir yil hijobga ruxsat beradi parlamentda. Xursand odamlar. Subhanalloh, hijobga ruxsat bersa bo'ldi, jang tugadi demas-ku. Ya'ni bitta hukmlarga ularni kufrga ruxsat berishi bilan biz aldan cheklanib qolmaymiz, aldanib. Biz mukammal, ya'ni Alloh taolo aytayaptiki, din Allohniki bo'lsa ham deb qo'ymay ta'kidladi. Barcha din Allohniki bo'lsin. Mukammal islom dini bo'lsin. Ya'ni hech qanaqa bir qirqilgan, kamaytirilgan, qo'shilgan bo'lmasin. Bir dona Allohning hukmiga hukm qo'shsak jang qilamiz, olsak jang qilamiz. Mukammal Allohniki bo'lish kerak. Tushunali? Shungacha jang qilamiz. Demak, yarim yo'lga borib, ya'ni yarim shariat, yarim insonlar tomonidan qonun bo'lsa to'xtab qolmaylik. Aldanib qolmaylik. Kofirlar musulmonlarni diyoriga hujum qilgan vaqtda dedi, ummat diniga va ularning aqidasiga xatar bo'ladi, katta xatarda turadi. Shu vaqtda, ya'ni ummat musulmonlarni chaqirayotgan hisobida bo'ladi. Ya'ni xuddi ummatni chaqirishligi dedi, imomni chaqirishiga o'xshaydi. Ya'ni imom biz aytib o'tdikki, kecha to'rtta holatda jihod farzayn bo'ladi degan edi. Shundan bittasi agar imom ummatni chaqirsa degan, imom bir qavmda yo bir shaxsni jihodga chaqirsa farzayn bo'ladi degandek. Endi hozirgi vaqtda imom yo'q, xalifa yo'q deyish mumkin-ku ba'zilar. Yo'q deb, shu ummatni boshiga shunaqa musibat kelganda, dushman bosib kirganda, ummat faryod qilyapti, yig'layaptimi, shu chaqirgani bo'ladi deyapti. Ummat jihodga qo'zg'atgan bo'ladi. Shunda deyapti, shu holatda ham ulamolar aytganki, farz ayin bo'ladi deb aytadi Shayx Abdulaziz. Xo'p, Imom Qurtubiy aytadiki, bu kishi kimki barcha kullu man alima bi dha'fil muslimina an aduwwihim va alima annahu yudrikuhum va yumkinuhu ghiyasuhum lazimahu aydan al-khuruj ilayhim. Har bir musulmonlarni dushmanlardan zaif ekanligini bilgan kishiga va u biladiki, bir kishi bilsaki musulmonlar kofirlardan zaif dushmanlaridan va u ana shu musulmonlarga yordam berishga imkoniyati bor, yetib olishi mumkin o'sha tarafdagi, o'sha yerda oldiga yetib borishi mumkin yoki moddiyatdan yordam berishi mumkin yoki jondan, ya'ni yordam bera oladi. Va biladi musulmonlar zaif dushmanlardan. Unga ana shularga yetib borib yordam berishligi vojib bo'ladigan ekan Imom Qurtubiy ham. Xo'p, yana bilinglarki, Alloh subhanahu va taolo nozil qilgan dinlarda, ya'ni Muhammad alayhisalomdan oldingi shariatlarda ham, ya'ni barcha Alloh taolo tomonidan nozil qilingan barcha dinda 5 ta zaruriy narsani hifz himoyat uchun kelgan ekan din. 5 ta narsani saqlagan ekan. Barcha ilohiy Alloh taolo tomonidan yuborilgan din va shariatlarda 5 ta narsa zaruriy narsa nima qilingan? Hifz qilingan, saqlanilgan. Shu 5 ta narsani saqlash uchun jang qilinadi. Birinchisi din, ikkinchisi jon, uchinchisi nomus. Nomus. To'rtinchisi aql, beshinchisi mol. Shu 5 ta narsa uchun nima hifz himoyat qilinadi? Shu 5 ta zaruriy narsa. Endi dushman mana shu 5 ta narsadan bironta narsaga agar hujum bo'ladigan bo'lsa, shu musulmon inson shuni himoya qilishiga unga vojib bo'ladi. Agar kim shu darajadagi holat bo'ladiki, deyapti, agar kim ana shu kirayotgan dushman kofir emas, hatto musulmon bo'lsa ham qatl etiladi, deyapti.
kafir uyada tursun. Eğer birer bir Müslüman sizi dininizge, yani ki nefsinizge, canınızge, yani ki malınızge, yani ki abroyunuzge eğer o karşı çıkadıyan olsa, tecavüz kıladıyan olsa, siz anlaşırınız, basır kıladıyan olsa, onu hatta kafir mez, Müslüman olmasa katil etmez diye yaptı. Şimdi kafir olsa her şey diye yaptı. Bunu bana Müslüman olsa, hani hüccet etse, bana bunu bazı hüccetlerde keltirdi, birincisi. Adilik namusge bir adam ne yaptı, tecavüz kılıyordu. Eğer ki Müslüman, lekin siz nomusingizga tajovuz qilyapti. Siz nomusingizga qo'luryapti, yoki siz nomuslaringiz bo'lgan oilangiz yoki singlingiz yoki bir siz nomusingiz. Nomusiy masalasiga tajovuz qilyapti. Butun fuqaholarda, faqih olimlar ittifoqi bilan uni daf qilinadi. Agarki u daf qilishlik o'li o'ldirish darajasiga olib borsam deyapti. O'ldirmasan daf qilasiz, agar shunday holat bo'ladi, o'ldirsangiz keyin tiyilasiz, undan qutulasiz. O'ldirasiz deyapti. Uni o'ldirasiz. Shuningdek, mana shunga o'xshagan ulamolar yana faqih olimlar hujjat keltiradiki, annahu la yatuzu lil mar'ati an tastaslima lil asri walau qutilat iza khafat ala irdiha. Shundan bir qoida qilib olishgan ekanki, demak bir musulmon ayol kofirlarga o'zini taslim qilishi mumkin emas deyapti, agar uni nomusiga tajovuz qilishlik xavfi bo'lsa. Biladiki qo'liga tushsa uni nomusiga tajovuz qiladi shuna. Shunda deyapti, agar kim qarshisida o'lim turibdi, o'limni ixtiyor qilsin deyapti. Mümkün mü müydü o ayarga ki uzuna topşırmalı diye yaptı. Çünkü bunun namusu ki öyle de tecavüz burada gelir. Uladı kolu yaset üstte de yaptı. Yok demek bu namusu ki kılınken tecavüzdü. Eğer ki Müslüman kısayan demek katletiladı. Bir ayarlık kirli de bir tanesi onun yüzünü akamakçı. Müslüman adam. Ona yanında mahramlar yoktu, kükası kımatçı yoktu. Eğer adeliğe. Yok ki eri teymeyen kızı olsa kükası yoktu. Aliyen o yaşı içi kaytaramayaptı. Yok ki uğrup yaşı yapılan kaytaramayaptı de. Pıçak tıkıp bozsa uzun uzun kımaya kıladı. Çünkü bizim Müslüman olsa öldürerdi. Eğer namus tecavüz kımaç olsa. Onu öldürerdi pıçak bulan bozsa. Çünkü namus tıkmaya kılışın Müslüman olsa öldürür. Bu hakkıda nime yok deyaptı. Hılaf yok. İttifakan. Bak barca fukahalar bunge ittifak kılışken. Şimdi ikincisi. Yani bir adam ki nimege bastırdı. Mal bilen cangen tecavüz kılışı mümkün. Bir kişi. Eğer ki Müslüman insan, molizge, yok ki canizge tecavüz kıladıyor musa, kafirmez, Müslüman insan. Şimdi bütün cumhur ulamalarda nezdinde onu daf kılışı vacip kıladı, bu hem imkan kadar vacip, daf kılınadı. Eğer imkan bu musa, öldürür bu seni daf kılınadı. Eğer şu öldürülüşü bile ondan şu kamuya kıladıyor musa, öldürersiz. Hatta molizdir yaptı. Hatta etkeneki oğlumlar bir dina, bir dirhem, yani bir tiniz üçü kerebisi cengsiz buladı yaptı. Bir dirhaminizi beri koymayın deyapti da Müslümanlar o demek ona boş boladı genemez o. Yani o iyice sen sana yakalama ediyor. Bura urur raket ediyor adam var mıydı Müslüman? Ya hatta o kafir kelep geçmez. Cahalla kelep geçmez. Bir Müslüman kere siz bir dinarınızı amaçsa, bir dirhaminizi amaçsa. Şöyle de deyapti, cen kılası deyapti, vacip deyapti, cen kılayım, bilmeyin deyapti, şöyle olsa şahitsiz deyapti. Bu hakkıda bana hüccetle keltiriyordu ki bunge, bana sahih hadisteki gelen ki, ''Men kutile duğuna mâri fahuva şehidun'' ''Kim ki malını himaye kılıp katletilirse o şehittir'' ''Ve men kutile duğuna demihi'' ''Kim kanını himaye kılıp, uzun kanını himaye kılıp katletilirse o şehittir'' Ve men kutile duğuna dinihi kim dinini himaye kılıp katletilirse o şehittir. Ve men kutile duğuna ahli fahuva şehidun kim uzun ahli ailesini, namuslarını himaye kılıp katletilirse o şehittir degenler. Bu sahih hadistir. Bunu İmam Ahmet, Abu Davud, İmam Tirmizi, Nesailer bunu rivayet kıyan. Bana İmam Cessas etedi ki, İmam Cessas'tan bana şu hazır geç. Molini, jonini, qonini shu yuqorida aytib o'tilgan narsalarni himoya qilib qatl etilgan inson shahidligi haqida aytilgan hadisdan keyin bu kishi aytadiki Jassos Ahkomul Qur'on kitobida yozadi La na'lamu khilafan anna rajulan law shahara sayfan ala rajulin yaqtulahu bighayri haqqin anna ala almuslimin qatlahu. Biz biror bir ixtirosni bilmaymizki, agar bir kishi qilichini bir kishiga sug'uradigan bo'lsa u ana shu nohaqdan sug'uradigan bo'lsa, nohaqdan uni o'ldirishga qasd qilmoqchi bo'lsa, u musulmonlarning zimmasiga vojib bo'ladiki, uni qatl etmoqlik. Demak, bu aytilgan gaplardan xulosa qilishlik kerakki, demak, hatto demak shu 5 tanasi zarur narsa ekan-a? Or-nomus, din, aql, jon, mol dunyo demak musulmon bu beshta narsasi musulmonda demak nima bo'ladi zaruriy narsalar
zaruri narsalar. Buni himoya qiladi, hattoki musulmondan bo'lsa ham himoya qiladi deb buni keltirishgina murod Abdulla Azzamda. Ya'ni musulmondan kishincha himoya qilib qatl etilsa shahid bo'lsa, endi kofirdan etta qachon himoya qilish kerak deyapti. Musulmon hatto musulmonga musulmon siyningni qo'yib qo'ymaysan deyapti, himoya qilasan deyapti. Qanday kofirni qo'yib qo'yasan? Ey birodarlar, vatanda O'zbekistonda hatto musulmonlar qonidan bola bo'lib qolyapti-da. Qanday qo'yib qo'yasan? Yani kendi yönetmezsen sen hazır farz-ı kifaya değilsen çıkart. Yani doğru mu? Bu mu yaptın tacavuz? Müslüman ayarlarda ne kadar mı yaptın? İfvaz, necasler, kullarını uşak, Romalarını geçip, yani harbi olaklı yedir buradarlar. İraklarda, kancı kancı turmalarda kafirler baylayıp koyduğunu, Müslümanlar kol ayarlarına baylayıp koyduğunu zinaka yaptı. Hatta kabul etmemiz, yani onlar çayalı buluşu olaydı. Bunlar mücahitler hayal bile yapırmıyız. Yönetmeyiz mi? Doğru mu? Çünkü işten kendim yani kendini kozgalmıyorsan. Kendini kozgalmıyorsan. Ki hakaret kalırsan da. Kimsin kanakasın. Paki Müslüman olsun. Paki Müslüman olsun. Tecavüz kısa Müslüman olsun. Çıkmıyorsan paki Müslüman olsun değilsen de. Demek ki etten kaçanlı kafirler demek ki 5 yıl anasamız yani bunlar ne kıldı? Hücum kıldı bunlar. Bu berbat kıldı bunlar. 5 yıl anasamız yani. Etibar verin. Dinimizi fasat kıldı. Demokrat yaklaşadı hem yiyordu. Dinimizi buzup taşıdı. Bunlar nefsimiz, canımızı tecavüz kıldı. Bu yan malum. Erzimizi, obro'yimizi bunlar tecavüz kıldı. Obro'yimiz, namuslarımızı tecavüz kıldı. Açıkdan açık bana Resulullah'ın mazhara kılıyor. Açıkdan açık Kur'an diyor. O diyene kolinden kegenini kıldı yani. Hakolayenini kıldı yani de. Bizi aklımızı tenteke çıkardı. Aklımızı mazhara kılıyordu. Bizi kerta fahamla kılıyordu. Dinimizi, bizi dinger yaşayanlarda akılsız kılıp şimdi bir nazange çıkarıyordu. Aklımızga bular hatto shunday nima qilish hujum qilishdi ular. Va molimizga ham hujum qilishdi. Bilasizlarmi, Rossiya biz yurtlardan, bu Buxoro yurtlardan qancha mol dunyoni olib chiqib ketgan. Bu o'rislar umuman bir boylik nimaligini tushungan xalq bo'lmagan bular. Biz u ota-bobo musulmonlar hatto jizya olib yashagan vaqtda Rossiyada o'tsa, bularni ko'rib urushmagan ekan hatto biz ota-bobolar. Bularni bir ko'rmagan odam qatori ko'rmagan ekan. Shular bilan jang qilamizmi o'tib ketgan shunaqa kambag'al xalq bo'lgan. Badavi halk bo'lgan. Lekin o'shalar bizni yurtlardan olib chiqib ketdi. Shuncha qancha boyligimiz olib chiqib ketdi. Butun Yevropa, Amerika nimani puliga yashayapti? Neft musulmonlar yurt neftlar olayapti. Endi musulmonlarning boyligi, moli dunyomiz ham ana shuncha mol dunyomiz ular olib chiqib ketishdi. Shuning uchun Shayxulislom Ibn Taymiya aytadiki, demak, mana shu narsalarni himoya qilish uchun ham, demak, dushmanni bosib kirgan dushmanni daf qilishlik iymondan keyingi darajada turadigan farz aindir. Iymondan keyingi darajada turadi. Hattoki shu darajada bo'ladiki, bosib kelayotgan dushmanni daf qilishlik shunchalik muhimki, Ibn Taymiya aytadi, butun ulamolar ittifoq qilganki, agar kim kofirlar dedi, aytaylik, bizning yurtimizga bosib kelyapti, oldiga Müslümanlarda koyu olgen, asil kılıp. Müslümanlarda. Hatta ümmette yakşı insanları bir insafta. Hatta yakşı oğlumlarda, ulemalarda, salih insanlarda aldı getirdi de kirp gülü yaptı. Yani bizi karşısın, bunları da öldüremiz diye. E o olsa onları hımaya kıvaldı o zilere, kalkan kılıp. Şimdi ne kılamız yaptı? İbn-i Taymiye dedi ki, bütün ulemalar ittifakı bilen yaptı. Şimdi maslahı mafsada ölçen yanı fayda zarar. Yani o kirp gelse, yani katta ziyan keler, düşmeye gelirse vatanda. Katta ziyan keladi. Lekin ularni qatl etishdan ziyon. Lekin ular inshaalloh niyat ko'ra shahidlik ajrini oladi. Ummatni saqlab qolishik muhimroq deyapti. Musulmon yurtlarini ummat saqlash muhim deyapti, otalarini deyapti. Musulmonlar o'zlariga agar kim ummat solih odamlarni o'zlariga qalqon qilib olgan bo'lsa, kofirlar, ya'ni kofirlarga albatta kofirat qasd qilib otamiz, lekin birodarlarimiz inshaalloh niyatlari ko'ra tirlar deyapti, ularni ham otamiz deyapti. Ko'rasizmi, ya'ni musulmonlarda yerni himoya qilishik, or-nomusni himoya qilishik qanchalik muhimligida. Chunki ularda tek qo'zik kirsa, bo'yiga aytilgan 5 narsa paymol bo'ladi. Ular hali biz shuni otsak zarar deb bilyapmiz, undan ko'ra ko'proq zararlar keladi bizga. Hatto qarang, dushman musulmonlarni demak oldiga hatto bu yerda aytyapti, qawmun solihun min khayrin nas, insonlarning yaxshilaridan bo'lgan solih qavmlarni oldiga shunday himoya qilsamiz otamiz deb aytyapti Ibn Taymiya. Va yana bizda Abdulazzam shunday aytadiki, shu jihod farzi ayin bo'lgan vaqtda yetakchi insonlar, islom ummatida musulmonlarni ko'zga tashlanib qolgan yetakchi insonlar, qo'mondonlar deydi, amirlar,
yoinki dedi ulamolar, xususan ulamolar dedi, bularni gunohi avom xalqqa qaraganda kattaroq bo'ladi deyapti. Chunki ular ummatni boshda turib berish kerak deyapti. Ummatni boshiga musibat kelganda o'shalar dushman bosib kirib kelayotganda himoya qilishida deyapti, tushkashlik qiladigan bo'lsa avom xalqdan ko'ra ularki qattiqroq bo'ladi deyapti. Ularki qattiqroq bo'ladi. Ha, xuddi Alloh taolo aytganidaqa qul hal yastavil ladina la qul hal yastavil ladina ya'lamuna val ladina la ya'lamun. Ayting ey Muhammad alayhisalom, biladigan ilmli insonlar bilan bilmaydiganlar barobarmi deb Alloh taolo maqtagan oyatda, o'zi aslini maqtagan. Ya'ni ikkalasi barobar bo'lmaydi degan. Xuddi shunga o'xshagan uni mafhumul muxolafa qiladigan bo'lsak, usuldagi qoidaga binoan, ya'ni teskari tarafini tushunadigan bo'lsak, shunaqa qoida bor usulda. Endi demi azobi ham bir xil bo'lmaydi degan narsa chiqib chiqadi. Ya'ni ajrda ham ilmlilar kuchli bo'ladi. Tengmas ilmsiz insonlar bilan. Lekin amal qilmasa azobda ham ularga qattiqroq bo'ladi. Chunki ular biladi-da ular. Shu narsalarni o'qimaganingizmi, talab edinglar. Bizdan ko'ra kuchliroq ilmlilar bor. Shuncha bir Abdulla Qorakan bir nima ismi keladi, kishiga aytgan ekan, "Ey Qoraka, siz mana siz o'qigan kitoblarni o'qigan-ku ana xorilar ham, ha? Ana qoril tugunchi tomlardan o'qigan-ku, har narsa fatvo berayotganlar. Ashuncha domlalar bor-ku vatanda, bilasizlar. Va ular ham siz o'qigan kitobni o'qigan-ku, nimaga sizda qamas?" deganda u kishi aytgan ekan-da, "Ha, tushunmasa menda ayb" degan ekan-da. O'qib qalbi bilan o'qimasa tushunmasa menda ayb deb. وصلى الله على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم